Internet nashrlarida Qozog'istonda o'tkazilgan zotdor qo'ylar xalqaro ko'rgazmasida og'irligi 188 kilo, bo'ynigacha balandligi 1 metr bo'lgan Gulliver laqabli qo'y g'olib deb topilib, Markaziy Osiyodagi eng yirik qo'chqor sifatida tan olingani haqida xabarlar tarqalgandi. Namangan shahrining go'zal dahasi Mehnatobod mahallasida istiqomat qiluvchi Latifjon Mirzaboyev Daryo muxbiri Azizbek Abdullayev bilan bog'lanib, uyida boqayotgan qo'ylari qirg'izistonlik rekordchidan kam emasligini bildirdi. Latifjon akani yo'qlab uylariga o'tdik. Qo'ralarida 20ga yaqin zotdor qo'y boqilayotgan ekan. Ulardan chamalab eng yirik to'rttasini tanlab oldik. Tarozi va metr o'lchagich keltirildi. Qo'ylardan biri 178 kilogramm, keyingisi 169, uchinchisi 156 kilo chiqdi. Taroziga Baron laqabli qo'chqorni chaqirganimizda 192 kilogramm tosh bosdi. Uzunligi 1 metru 40 santimetr, bo'ynigacha balandligi esa 1,12 metrni tashkil etdi. Latifjon aka qirg'iz hisor zotli bu jonivor kuzda 3 yoshga to'lishi, hali yana vazn olishini aytdi. Bu qo'ylarim orasida rekordchisi emas, 2016 yilda sotilgan shunday hisor zotli qo'yim 242 kilo chiqqan, bo'yi 1,30 metr edi. 2018 yilda sotilgan golland zotli buqamiz esa O'zbekistonda rekord qo'ydi-yov. Og'irligi 1 tonnayu 860 kilo bo'lgan, bo'yi 1 metru 90 santimetr edi, deydi Latifjon aka. Latifjon akadan bunday zotdor chorvani parvarishlash sirlarini so'radik. Avvalo chorvaga mehr kerak. Rahmatli otamiz "Uyingda moling bo'lmasa ham, qoziqda arqoning bo'lsin", derdilar. Qolaversa, yemishiga e'tibor beramiz. Aslo po'choq berilmaydi, faqat toza beda, makka yeydi. Muntazam vet shifokor ko'rigidan o'tkaziladi, har hafta cho'miltiriladi, har oyda juni olinadi. Qurani ko'ring, hatto ventilyatorgacha bor, deydi Latifjon Mirzaboyev. Latifjon aka bilan xayrlashar ekanmiz, bunday qo'chqorlarni xalqaro tanlov va ko'rgazmalarga yuborib, O'zbekistonda, xususan Namanganda shunday zotli jonivorlar parvarishlanayotganini bildirib turish foydadan xoli emasligi haqida fikrlashdik. Xullas, Markaziy Osiyoda eng yirik qo'chqor nomiga Qozog'istonda g'olib bo'lib qaytgan Gulliver emas, Namanganda parvarishlanayotgan Baron da'vogar ko'rinadi.